agarda siz futbolni sevib tomosha qilsangiz unda sizga ma'lumki penaltilardan chiroyli yoki noodatiy gollarning urishning iloji yo'q qonun qoida bo'yicha bu jarayon yana va yana bir xil ssenariy bo'yicha takrorlanadi ammo futbol tarixi juda ham boy ba'zi paytlarda 11 bir metrli standart gollar haqiqiy san'at asariga aylanishi mumkin bugun biz sizlar bilan top o'nta eng noodatiy penaltilardan urilgan gollarni ko'rib chiqamiz har doim ham inson o'ziga haddan tashqari ishonch bildirmasligi kerak marokashlik darvozabon Halit tashrif penaltini qaytargandek bo'ladi lekin to'p baribir darvozaga joy oldi darvozabon o'zigaoi xursanddek bo'lib muxlislarni oldiga bora boshlaydi biroq qaytarilgan to'p o'z joyida qolmay balki to'g'ri darvozaga qarab joylanib qoladi Halit esa hatto buni tezlikka payqamaydi

rubin ikki futbol jamoasida to'p surib ajoyib akrobatik tarzda penaltini darvozaga joylovchi norik Avdalyon navbatdagi to'pimizdan joy oldi o'zining to'pni darvozaga salto tashlash yordamida kiritishi bilan nafaqat rossiyada balki butun dunyoda mashhur penalti quroli nomiga sazovor bo'lgan. Faqatgina futbolchilar emas balki darvozabonlar ham sal saltolar otib ko'pni qaytarib yuborgan holatlar ham bo'lgan o'n yillar muqaddam angliya Premier ligasining 3 ligasida to'p surgan hujumchisi lin tramp o'zining ayorona harakatlari bilan butun mamlakatida mashhur bo'lgan masalan mana bu penaltida futbolchi xuddiki to'pni to'g'rirlab qo'ymoqchidek bo'ladi ammo tezda uni darvozaga qarab ayorona joylab qo'yadi <laughs> ko'cha futboli va futbol fintlarining ustasi argentinalik mashhur liya tapi bugun to'pimizdan o'rin olgani ajab emas to'g'ri o'yin rasmiy emas balki oddiy ko'cha futbolidir ammo bu ijroga bir e'tibor qarating tabiiy to'pni kiritgandek bo'lib o'z atrofida bir aylanib to'pig'i bilan joylab qo'yadi o'ylashimcha eng pozitiv penaltidan urilgan golni moldaviyalik ashad alining afg'oniston terma jamoasiga kiritgan golini olsak bo'ladi ashad yugura to'pga tegmay qo'qilib yiqiladi ammo tezda o'rnidan turib to'pni kiritishga ulguradi va jamoasining g'alabasini ta'minlaydi peter devan futbol tarixida eng yomon penalti tepgan futbolchi sifatida joy olgan futbolchi kuchli zarba berish uchun uzoq yugurib kelib lekin kerakli nuqtada joylashning jarayonini o'zida sirg'alib muvozanatni yo'qotadi va to'pni shunchaki yaqin masofaga aylantirib qo'yadi futbolchilari yolg'ondan yiqilib simulyatsiya ishlatish bo'yicha mashhur hisoblangan o'sha saudiya arabiston ligalarida ham tarixda qoladigan hayratomiz penaltilar urilgan kelinglar izohsiz tomosha qilamiz Yetaqaddam <türüyor> va va Alloh! sadis bizda hozircha shu agarda sizga video manzur kelgan bo'lsa like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang keyingi epizodlarimizda ko'rishguncha xayr